Assalomu alaykum hammaga. Yaqinda bitta bola meni onamdan so'kkani uchun, men ham so'kkan videoyim primo efirda o'tirganimda chiqib ketgan va o'shandan keyin 3-4 ta O'zbekistondan ketib boshqa davlat, Rossiyada, Turkiyada ishlayotgan ayrim bir vatandoshlarimiz menga qarshi video ishlashgan ekan. Mana men videodan xabaringlar bor, ko'ringlarchi. Buzuq og'zingdan o'zing buzuq chiqib olib, og'zingga kelganini so'kyapsan. Musurlar, senga ko'p ta'rif berish kerak yo'q. Sani kimligini billa efir qilib o'tirgan odamingdan bilib olsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Halim opa, joningiz sog' bo'lsin. Saqizda chiqarilgan video haqida gaplashdik, noto'g'ri tushunmovchilik bo'pti. Siz o'sha chiqarilgan videoda men sizni so'kinganingiz uchun qattiq gapirib chiqqanman. Ammo keyin menga aytishdi, o'zingiz aytdingiz. Meni onamdan so'kkanlar uchun so'kinganman, so'rab olganman dedingiz. Siz menga aloqaga chiqmasdan oldin ham shu men o'sha videoni o'chirib yuborganman. Nega? Chunki aloqaga chiqishib menga onasidan so'kkani uchun so'kkan, u sen noto'g'ri video qilsan deb o'zimiznikilar aytishganda videoni sразу kirib o'chirib yuborganman. Hatto noto'g'ri tushunmovchilik bo'lgan. Bir ayol kishiga u so'kinishlarda yarashtirilmaganim uchun chiqarganman men bu videoni. Ammo onangizdan so'kishgani uchun so'kingan ekansiz. Joningiz sog' bo'lsin. Noto'g'ri tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa Alloh uchun kechirib qo'yasiz. O'z ehtiyot qiling. Onangizdan so'kkanlarni ayami, chatanog'ini ikkiga yirib qo'ying. Chunki men o'zim ham onam uchun so'rab olgan bolalardanman, joningiz sog' bo'lsin. Mana videoni ko'rdinglar, endi xulosa o'zingizdan o'rtoqlar. Bitta narsa aytmoqchiman, men so'kib yuboramanmi, boshqa qilamanmi, oldin tegiga yetib olinglar. Nimaga so'kilyapti, nimaga haqorat qildi meni? Oldin bilinglar, keyin so'kkanimdan keyin sujat qilinglar. Keyin meni orqamdan aktiv yig'ib, qayoqdagi bir ikkita qizlar, bolalar chiqibsizlar, qo'yinglar. Kellaring, men bilan talashmalaring bo'ptimi? Nima gaping bo'lsa, tanqid qil ijodimmi? O'ynagan rolimmi? Lekin hayotimga aralashishga hech kim haqqi yo'q. Oilamni men sizlarga shakallarga tegdirib qo'ymayman. Salomat. Keyingi videolarni kutinglar, yana videolar bor.